jang olib borish usuli qolgan bokschilarimizdan farq qiladi. Menda har qalay fikrni aytmoqchi edim. Menda shunday taassurot qoldirdi. Haqiqiy tavakkalchi desa, menimcha adashmagan bo'lsa, adashmasam kerak. Omad tilaymiz. Bugungi jangda ham tavakkal qilib bo'lsa hamki, oltin medalni qo'lga kiritish kerak. Bu yerda bir maromdagi bahsni biz kuzatmaymiz. Ochiq jang guvohiga aylanamiz. Shimoliy koreyalik bokschi ham oldinga tashlandi. Razas xotirjam. O'tmadi, zarba. Beryapti, beryapti imkoniyat. Himoyasiga ishonyapti, shu sababli ham. Qana, hozir ishonch bilan tura olmoqda. Mana bu zarbani xohlagan edi. Mana endi o'zida portlash. Ko'ngildagidek. Yakub bo'lmadi, yaxshi uchun ham. To'liq taqibni qo'lga kiritdi. Himoyasiga ishonyapti, o'zining jismoniy holatiga albatta shu sabab ham ishonch bor. Raqibni charchatish uchun yaxshi imkoniyatlardan biri. Agar to'p bera oladigan bo'lsa, hozir Shimoliy Koreyalik 3-chi raundga borib to'kilib qolish ehtimoli ham yo'q emas. Juda ham tezkor harakat bilan boshladi. Ko'p energiya sarflaydi. Himoya chuqur. Bu zarbasi bilan qarang. Og'ib ketishki, tana qismiga kuchli zarba ikkita yo'ladi. Aniq. Raqibni ochirishni kutyapti Murazbek. Yaxshi, ulgurdi, ulgurdi. Ikkinchisida o'ylagan ishini qila oldi. Yana bir jab zarbasi ta'sir qilishni boshladi. Shimoliy koreyalik bokschiga Murazbek ishonch bilan oldinga borishda davom etyapti. Va jarohat yana bitta. Kerak emas hozir umuman. Jang ko'rishimiz shart. O'sha finalgacha bo'lgan janglarda orttirilgan jarohatlar qarang. Ikkinchi bor o'tib mana shunday jarayonga duch kelyapmiz. Jarohatni himoyalovchi vosita ko'chgan shu sababli ham mana shunday ko'rinish. Tegdi, kechiksi yo'q, tegdi dedi. Bu zarba birgina. Mana bunday kombinatsiya javob qaytarilmoqda. Murazbek tomonidan. Yaxshi. Qilichdan chiqish jarayonida chap qo'l yon taraflama zarba. Va muxlislar seriya kombinatsiyalarini qanday amalga oshiradi? Himoyadan chiqarmagan holda. Boshni ko'tarish kerak ekanligini aytib o'tmoqda. Jang referisi. Bor. Tana qismiga yana bir zarba. Qani endi ochilamiz deb aytib o'tdi. Shu vaziyat jarohat to'g'ilash Mirozning biroz rejasini buzdi. Sababi Shimoliy koreyalik bokschiga imkon berdi ishlashga. Biroz uni toliqtirishga harakat qilgan edi. Nafasini rostlab olishga ulgurdi o'sha vaziyatda. Hech qisi yo'q. Jang davom etadi. So'nggi 10 soniya. Tana qismiga bir nechta zarbalar. Oh, biroz qarang. Biroz. Kuchliroq yo'llaganda. Tugadi raund. Yaxshi, yomon emas. Ko'proq aniqroq zarbalar yo'llashga muvaffaq bo'ldi. Shimoliy koreyalik bokschini keling birinchi raund uchun amalga oshirgan ishini sababini qidirib ko'raylik. Menda javob bordik. Mirazbekning tezkor xatti-harakati va o'sha ochiq jangga to'la kirisha olishligi sabab Shimoliy koreyalik bokschi birinchi bo'lib bu ishni bajarishga qaror qildi. Belgilangan taktikaga xuddi shu tariqa o'sha taktika bilan tezkorlik bilan javob qaytarishni maqsad qildi. Menimcha biroz ancha vaqtli harakat. Bu hali qimmatga tushadi. Bundan avval ko'rganda beshtalik. Tagini urmaysa. Ham yaxshi. Seni ko'tarib ketdim. Yurib ketma faqat. Eshitdingiz-a? Yon taraflama zarba o'tib ketyapti. Tabirko zarbalarini ham so'radi. Ikkinchi raund. Jab. Himoya. Esdan chiqish kerak emas. Faollashdi yanada Shimoliy koreyalik bokschi ikkinchi raundda.
uchta davom etmoqda. Ammo mana bunday qarama-qarshi zarbalardan ehtiyot bo'lish kerak. Yaxshi jang davom etirish mumkin. Yana himoyasini o'ylagan holda bir ko'z zarbasi. Tana qismiga bir nechta zarbalar. Yana mana bunday kombinatsiya. So'nggisi eng muhimi o'tmadi. Yaxshi chap qo'l yon taraflama zarba. 1-2 qarama-qarshi zarba. Zarbasi kuchli Mirazning. Yaxshi kombinatsiya. Ko'proq mana shuni zarba raqib to'liqib qoladi. Qo'llari ham pastga tushadi. Bugun qarang, tana qismiga zarba o'tkazib yuborib biladi. Keyingisi ulardan biri bosh qismiga yo'lanishini va baribir qo'lini tushirmayapti pastga. Biroz uchun bu yerda qulay bir vaziyat bor. Saralangan zarbalarga e'tibor qaratishi va mana bunday jarayonda qarshi zarba yo'llash uchun imkoniyat tug'ilyapti. Bu yaxshi tomon. Eng asosiysi meni nazarimda, albatta u tanasi bilmas, tanasi boshqa dard bilmas deydi-ku. Joxio Namning zarbalari u darajada kuchli, og'riqli emasdek tuyulyapti. Sabab ham Mirazbek bemalol chuqur himoyada tura olmoqda. Faqat tartib bilan ushlash kerak. Mana juda ham yaxshi harakat qildi. Hozir raqib hujum uyushtirdi. 3-ta 4-ta zarba yo'lladi. Himoyaga tegdi. O'zbekistonlik bokschining esa bitta aniq zarbasi bu daftarga muhrlanyapti. Ochko sifatida. So'nggi daqiqa 2-chi raundda. Mana bu jeplardan ehtiyot bo'lish kerak. Yaxshi, bir zarba o'tkazib yubordi, lekin ikkita javob qaytardi. Tana qismiga zarba va bir bunday kombinatsiya. Hozir ko'rdingizmi? Agar tezroq harakat qilsa, Shimoliy Koreyalik bokschi shoshib qolmoqda. Klichdan chiqishda ehtiyot bo'lish kerak. Qo'l. Mirazbek, yaxshi, chap qo'l. Qo'llarni tushirmagan holda. Juda og'ir janglarni o'tkazgan chorak va yarim finalda. Sezilyapti endi uning charchoq alomatlari. Hechqisi yo'q. Qanday zarba! O'ng qo'lda kutib oldi bu nokdaun holati. Hisob ochilishi kerak edi hozir. Kutib oldi ajoyib tarzda Miraz yana bitta zarba. Hisob ochilishi mumkin. Yo'q, 2-chi raund yakuniga yetib qoladi shekilli. Juda kuchli zarba yo'lladi. Og'ib ketdi biroz orqaga. Shimoliy Koreyalik bokschi Joxio Nam. Bo'ldi, bu raund ham yakuniga yetdi. Qo'lni baland ko'taryapti, ko'taraversin qancha xolisa. Muhim oxirida kimning qo'li baland ko'tarilishi. O'shanasiga e'tibor qaratish kerak. Tomosha qiling. So'nggi zarbani ko'rsatishganmikan boshlar to'qnashuvi. Mana shu zarba. Juda kuchli darajada yo'llangan edi. Raund boshda bo'lganda zo'r bo'lardi bu yo'qiga. Ha, o'ziga keltirishga astoydil harakat qilishmoqda hozir. Bu bokschi charchadi. Agar jismoniy holati imkoniyat beradigan bo'lsa, menimcha o'sha tempni ushlab qola oladi. Agar tayyorgarligi u darajada zo'r bo'lmasa, afsuslanarli hol bo'lish ehtimoli ham yo'q emas. Demak, hal qiluvchi eng asosiy 3-chi raund. Bir raundda Mirazizbek bir raund hozir butun jon jahdini tashlab mana shu oltin medal sari va shunday qilmoqda ham u. Bitta o'sha yon taraflama zarba. Yo'q, bu tarzda qo'llarni pastga tushir. Qo'llarni hozir ko'ramiz. Xo'p. Jarohat zarba natijasida Eldor aka. Zarba natijasida degani agar hozir boshqa narsa emas. Ruxsat qiladi. Ochilib ketdi shekilli. Eski jarohati. Agar qon to'xtamasa, jang to'xtatiladi. Anchagina katta jarohat ekan. Tugadi shekilli. Jang yakuniga yetdi. Yana bir jang muddatdan oldin yakuniga yetmoqda.
topib bera olisharmikan o'sha zarbani? Kezib bo'lgan zarbani. Mana o'sha zarba. Ko'rdingizmi? Muxlislar. Ajoyib ishqbozlarimiz bor. Nima bo'lgan taqdirda ham Mirazbek Mirzaxalilovga mana shu turnir uchun rahmat deb qolamiz. Farg'onalik bokschi quvadan. Ha, turnir kashfiyoti desak ham bo'ladi. Yaxshi. Yaxshi. Muborak bo'lsin. 2-chi oltin medal. Mirazbek Mirzaxalilov. Oltin medal. Barcha-barchaga muborak bo'lsin. Darhaqiqat u o'zining natijasi bilan turnir, ya'ni Osiyo o'yinlari kashfiyot sifatida tarixga kiradigan bo'ldi. Ota-onasiga ham, murabbiylariga ham mana shu jarayon, mana shu mehnat, mana shu g'alaba, mana shu oltin medal uchun barchaning nomidan tashakkur bildirib qolamiz. Keyingi janglarda, keyingi musobaqalarda, jahon chempionati, olimpiada o'yinlari barchasida biz u bilan birga ekanligimizni aytmoqchimiz. Knockdown holatiga tushib qo'ygan zarbani ham ko'rsatish kerak bunday vaziyatda. Qarang, himoyasi qanday mustahkam ekanligini. Albatta, zarbalar borasida ustun edi Mirazbek. Mana o'sha zarba og'ib ketganligini ko'rdingizmi? 2-chi raund yakunida yo'l bergan. 3-chi raund mana bunday shimoliy koreyalik bokschi faol boshlagan edi va bittagina zarba o'sha jarohatini avjiga chiqarishga majbur qildi Mirazbek Mirzaxalilov. Boks musobaqalarida terma jamoa safiga 2-chi oltin medalni bermoqda. Rahmat senga.